Qasrga ham yetib keldik. Xo'sh, ana endi. Salom hammaga. Sizlar bilan men yana o'sha Darken Nuz do'stlar. Xush kelibsiz mening yangi videomga. Xo'sh, men qasrga qaytib keldim. Endi otamni ko'rgani boraman. Xo'sh, bu yerda sotuvchi yuribdi. Ancha bo'ldi otamni ko'rmaganimga. Xo'sh, uy qaysi tarafda edi? Ancha bo'lmaganimga uy qayerdaligini ham unutib qo'ydim. Xo'sh, mayli, uyga boramiz. Xo'sh, mana keldik. Xo'sh. Ota, men keldim. Ota. Voy, qanaqadir kitob turibdi. Otamni qidiraychi. Ota. Otam bu yerda yo'q. Qani kitobni o'qiylikchi. Nima yozilgan ekan? Otang endi yo'q. Otangni bizdan katta qarzi bor edi. Ha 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 ha. Nima? Voy, yaramas, otamni o'ldiribdi. Men endi uni o'ldiraman. Meni otamni o'ldirgani uchun hali qarab tursin. Ularni shu yaqin atrofda katta bazasi, kichkina bazasi bor. Xo'sh, o'sha yerga boraman. Ularni yo'q qilaman. Oh, meni otamni o'ldiribdi. Ana endi uni ham o'ldiraman. Chiqish qaysi tarafda edi? G'azablanganimda hatto chiqishni ham unutib qo'ydim. Men senlarni yo'q qilaman albatta. Xo'sh, xo'sh, qaysi tarafda edi? Mana belli mana shu tarafda edi. Boraman shu tarafga. Tezroq borishim kerak. Otamni o'ldirdi. Oh, men undan qasos olaman, do'stlar. Shu atrofda uni katta bazasi bor. O, mana o'sha bazacha. Mana yerda askarlar bor. Shu yoqqa boraman, hujum qilaman. Asta sekinlik bilan borishimiz kerak. Shu mana, mana keldik. Xo'sh, hali askarlar o'tiribdi, ko'rmasligi kerak bizani. Ma, o'l hammang, o'l, o'l. Yo'q, yo'q, sen kimsan? Ha, meni otamni o'ldirding. Men esa qasos olaman masalaga. Hammangni yo'q qilaman. Meni otamni o'ldirdilaring. Oh, sanlarni. Ma, o'l, o'l. O'l, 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 nasibangni. Mana senga meni otamni o'ldirdilaring. Oh, bo'ldi. Bularning faqat kichkina bazasi, bularning katta qismi hali boshqa yerlarda. Bularni o'ldirganimni bilgandan so'ng bular qaytib keladi. Mana bu o'zi o'ldirgan odam ularning, ya'ni otamdan, otam u bilan qarz olgan edi. Ah, endi uyga borib tayyorlanishim kerak. Ular buni bilgandan so'ng albatta kelishadi. Xo'sh, uyga boramiz. Do'stlar, tezroq borish kerak. U mana o'zimdan mana bunaqa narsalar oldim. Ana endi temirchini oldiga kirib, o'zimizga aslahalar olamiz, do'stlar. Shu bunaqa narsalarni olib oldim. Xo'sh, mana. Temirchi amaki, menga mana shu aslahalarni berib turing, iltimos. Nima qilasan? Menga kerak, juda ham zarur. Mayli, ola qol, bola. Rahmat. Shu bilan kiyib olamiz. Va xo'sh, qolgan narsalarni ham kiyamiz. Manimcha ular qachonlar sezgandir. Tezroq bo'lish kerak. Ular qirollikka hujum qilishlari mumkin. Xo'sh, kelinglar, qiroldan askar so'raymiz, balki berar. Shu mana qirollik oldiga kiramiz. Askarlar turibdi, shulardan balki berar, ha? Qirolim, menga biroz askar berib turing, iltimos. Toshingni ter. Askarlar qirollikka ham kerak. Voy, bermaysizmi? Mayli, ketdik. Qirol askar bermadi. Ana endi o'zimiz o'ylab jangga kiramiz. Xo'sh, uni yo'llarda askarlar yurgandir. Uf, meni otamni o'ldirishdi ya. Voy, endi. U mana bittasi kelibdi. Unga hujum qilib ko'ramiz. Bu kelyapti bu yoqqa. Shu kerak. Do'stlar, kelinglar, ana bu tepaga chiqib olamiz. O'sha yerdan poylayman bularni. Mana tepaga ham chiqib oldik. Endi bularni ana shu yerdan turib poylayman. O'l. Tegdi. Biz ham qani voy, bu yoqqa kelib kelishyapti. Ishqilib kirishmasında. Voy, bu yerdan biz urush o'lmaymiz menimcha. Ma, o'l, tegdi. Xo'sh, xo'sh. Voy, biz bu yerdan o'ldira olmaymiz. Pastga tushib qilich bilan o'zimizni yo'q qilamiz, do'stlar. Qani pastga tushaylik. Voy, oyog'im. Voy, mendan chiqish kerak. Muncha ko'p to'siq qilib tashalgan ha. Yerni sindirib chiqib ketamiz, do'stlar. Oh, men ulardan qasos olishim kerak. Bu yerdan chiqsak. Bu yoqqa boraylik. Voy, yana to'siq. Mayli, buni ham sindiramiz. Xo'sh, mana voy, buncha ko'p to'siqlar bor bu yerda. Bunisini ham sindiraylik, mayli. Qirollikka hujum qilmasdan tezroq ularni yengish kerak. O'ldirolmaymiz. Xo'sh, xo'sh, xo'sh. Voy, yomon og'irdi shu qilich. Tezroq boraylik. Mayli, tezroq yugurish kerak. Oh, ularni ishqilib qirollikka kirmasinlar-da. Xo'sh, xo'sh, mayli, tezroq boraylik. Tezroq, tezroq, tezroq. Ha, nasibalaringni olasanlar. Hammang. Xo'sh, ketdik. Jangga. Mana senga nasibangni ol, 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 nasibangni ol. Nasibangni ol hammang. Meni otamni o'ldirdilaring. Men sizlarni hammangni qirib tashlayman. Qani, uni yerdan ham kelishyapti. O'llaring, hammangni yo'q qilaman. Ma, sani ham. Ularning o'qlari qalqonimga tegib o'zlariga qaytib ketyapti. Bu ham anchagina jonlarni olyapti, o'ldirolmaymiz va qolganini ham yo'q qilamiz. Kamonda tatib ko'r. O, tegdi. Yana tegdi. Ma senga. Xo'sh, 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 nargilarga. Ularga tegmadi. Shunday ularni o'zimiz qilich bilan yo'q qilamiz. Nasibalaringni olasan hammang. Meni otamni o'ldirganlaring uchun. O'l hammang. O'l. Ma senga. O'l. Sizlarni hammangni qirib tashlayman. Ha ha ha. Hali hammangni qiraman. O'l nasibangni. O'qlaring ta'sir qilmayaptimi? Ha ha ha. Hammang o'lasanlar. Hammang o'lasan. Ol. Hammang o'lasanlar. Uni o'rniga yana kelyapti. Bular nechta o'zi? Mayli, hammangni yo'q qilaman. Mana hammangni kuchim yetadi. Ha, o'ldi bunisi. Uni yerda ham bir ikkita bor, ularni ham o'ldiramiz. O'l. Bu yoqda ham bitta bor ekan. O'l. Tatib ko'roqda. Ha ha ha. Hammangni yo'q qilaman. Nasibalaringni ollaring. Qilichimdan tatib ko'r. Ma senga. Hu, o'ldi bunisi ham. Endi qolganlarni o'ldiramiz. Ma senga. Ma. O'l, o'l. O'l. Oh, o'ldi, o'ldi shekilli. Uni yerda ham bittasi bor ekan. Unisini ham o'ldiramiz. Voy, o'q yetib bormadi. Qani yana bir marta uni ko'ramiz. O, tegdi. Sizcha bunisi ham tegdi. Bunisi ham. Mana o'ldirdik bunisini. Xo'sh, u taraflarga bir tekshirib kelaylikchi, balki qolmagandir. Har ehtimolga qarshi tekshiramiz. Ular meni otamni o'ldirishdi, hammasini qirib tashlayman. Hali. Uni yerda ham bitta bor ekan. Unisini ham o'ldiramiz. O'l. Ma senga, ma. Ma, meni otamni o'ldirdilaring. Vah, hammangni qasosimni olaman a. Hali qirollaringni ham o'ldiraman. Butun qirolligingni yakson qilaman. Qarab turlaring. Oh, meni otamni o'ldirdilaring ya, otamni. Senlar hammang o'limga mahkumsanlar. Butun qirolliging. Oh. Qirolligingni yer bilan yakson qilaman. O'l. Sizlarni o'ldiraman. Qirg'oqchilar, kal boshli. U yerda ham 3-4 ta bor ekan. Ularni ham yo'q qilamiz. Xo'sh, o'l, o'l, o'l. Mana senga. O'l. Nasibalaringni ollaring hamma. Ha ha ha. Hammangni o'ldiraman. Hammang o'limga mahkumsanlar. O'l. Uh, bo'ldi. O'l. Hammang. O'l. Ah, muncha ko'psanlar. Oh, hammangga kuchim yetadi, o'ldiraman hammangni. O'l. Sen ham, sen ham. Mana senga. Mana. O'l. Mana senga. Ma. Ma. Seni ham o'ldiraman. Oh, bo'ldi. Menimcha hammasini o'ldirdik. Oh, yomon charchadim. Oh, juda katta jang bo'ldi. Hali bularni bu bir qismigina, bularni hali butun qirolligini yo'q qilamiz. Meni bir otamni o'ldirishdi. Otamdan boshqa hech kimim yo'q edi. Endi hammangni qirib tashlayman. Ha ha ha. Oh, lekin juda charchadim. Uyimga borishim kerak. Oh, tezroq boraylik. Hammaga tomosha uchun rahmat. Sog' bo'ling, omon bo'ling.